elektrolitik dissotsialanish birinchi test bir asosli kislota eritmasiga kislota dissotsialanishidan hosil bo'lgan barcha zarrachalar konsentratsiyasi dastlabki kislota konsentratsiyasidan bir butun sakkiz marta ko'p bo'lsa kislotaning dissotssh darajasini aniqlang bir asosli kislota bu ash a deb olamiz ya'ni a kislota qoldig'i h vodorod dissotsialanganda h plyus a minus hosil qiladi demak bir mol aytaylik kislota bor x mol dissotsialandi dissotsialanish natijasida 1 molidan 1 mol hosil bo'ladi bir mol x, demak x moldan x mol hosil bo'ladi endi barcha zarrachalar qancha qoldi demak 1 minus iks kislota qoldi 1 minus ik kislota plus ik vodorod va x anion hammasi bo'lib hammasi bo'lib demak 1 plyus x chiqdi 1 plus x ya'ni 1 minus ix bilan bitta x ketadi 1 plus x qoladi bir butun sakkizga teng bo'ladi demak ik barobar nol butun sakkizga teng dessotsiyalangan miqdori nol butun sakkizga teng nol butun sakkizni birga bo'ladigan bo'lsak ya'ni barcha desotsi olingan konsentratsiyasi bir dessotsiyalangani 0,8. sakkiz dessotsiyalansh darajasi ham nol sakkiz chiqadi ya'ni bu 80 foiz degani sakson foiz a variant